بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز مؤمن مسلمان وتندشلر بجنجة رمضان كريم نينو أخشام ده. azizlar bilan bidat va xurofotlar mavzusida suhbatlashib o'tamiz mavzuni yoritishdan avval bidatning lug'aviy va istilohiy ma'nolari haqida tanishib chiqamiz va unga shariatimizning ya'ni qur'on va sunnatning munosabatini belgilaymiz va oxirida bu mavzudan ijtimoiy yuklamani chiqarishga harakat qilamiz ya'ni ijtimoiy yuklama degani bugungi kunimizda bidatga oid misollarni topib ko'rsatishga harakat qilamiz alloh subhanau va taolo o'zining oxirgi dinini payg'ambarlarning oxirgisi bo'lgan zot muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam orqali yubordi endi to qiyomatgacha boshqa din tushmaydi boshqa kitob yoki sahifa yoki vahiy nozil qilinmaydi boshqa payg'ambar kelmaydi kim payg'ambarman degan bo'lsa u soxtakor yolg'onchi bo'ladi afsuslar bo'lsinki har bir asrlarda bu kabi yolg'onchi soxta payg'ambarman deganlar dunyo yuzini ko'rib turgan bu ish bu jarayon qariyb yigirma uch yil davom etdi va rasuli akram sollallohu alayhi vasallam umrlarining oxirlari yaqinlashib qolar ekan vidolashuv hajida arafot tog'ida u zotga qur'oni karimdagi ushbu oyatlar nozil bo'ldi auzu billahi minash shaytonir rojim بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم الله تعالى مرحمة يا ابت سيزلر دين انجزن مكمل قلب بردم و نعمت بتمام قلب va sizlar uchun din bo'lishga islomga rozi bo'ldim ya'ni islomni din qilib berdim degan mazmunda bu oyati karima dini islomning nozil bo'lishi tushishi mukammal bo'lganligini din yaxlit bo'lganligini oxiriga yetganligini ya'ni dinni yetkazish payg'ambar alayhissalomning vazifalari ham oxiriga yetganligini ifoda etardi shuning uchun bu oyatni payg'ambar alayhissalom o'qib berganlarida ko'pgina sahobalar va o'sha joyda hozir bo'lgan musulmonlar dinimiz mukammal bo'libdi ne'matlar batamom bo'libdi islom bizga oxirgi din qilib berilibdi deb xursand bo'lib yurganlarida abu bakr siddiq roziyallohu anhuga o'xshash katta sahobalar yig'lashar edilar chunki ular dinning mukammal bo'lishi ne'matlarning tugal bo'lishi va islomning oxirgi din ekanligi oxiriga yetishi tushishining bu yana rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak umrlarining ham oxirlab qolganligining daragi edi abu bakr siddiq roziyallohu anhu o'sha kuni o'sha joyda bu haqiqatni tushunib yetgan ich iç ichidan qon yig'lar edilar chunki firoq ajrashish dindorning qiyomatga qolishi vaqtlari yaqin kelar edi darhaqiqat ushbu oyat nozil bo'lgandan so'ng mufassirlarimiz aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana bu dunyo hayotida sakson bir kun qoldilar albatta bu oyatdan keyin yana boshqa qur'oni karim oyatlariga xatm yasagan oyatlar nozil bo'ldi lekin bu vidolashuv hajida dinning mukammal bo'lganligini bildirgan oyat edi biz demak ushbu oyat kalimadan yana bilamizki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dini islomni mukammal qilib yetkazdilar ana yani endi undan u uyog'iga mo'min musulmonlarning xavotir oladiganlari hazir bo'lishlari lozim bo'lgan narsa mana shu dinga oid bo'lgan dinning javhariga ta'sir qiladigan ya'ni dinning asliga daxl qilib zarar yetkazadigan yangicha bir ko'rinishlar ya'ni bidatlarni oldini olish masalasi yot, yotar edi mana shu bidatlardan ular xavotir olishar har bir musulmon odam bidatdan hazir bo'lishi kerak edi bidat deb aslida har bir yangi bo'lgan narsaga aytiladi lug'atda istilohda esa dinimizning nomidan dinga oid bo'lgan har bir yangilik demak bidat deyiladi va u qoralanadi bidat haqida eng mukammal tariflardan birlari alloma azuddin ibn abdusalom rahmaullohga oiddir bu tarifni qavoidul ahkam kitoblarida keltirganlar al bidatu bidat deb flu malam uhad fi asri rasulillohi sallallohu alayhi vasallam bidat deb rasulullohning asrlarida bo'lmagan ishni qilishdir ana shunga bidat deyiladi deganlar ya'ni payg'ambar alayhissalomning asrlarida u zotning zamonlarida bo'lmagan ishni yangitdan paydo qilishga bidat deyiladi nima uchun bidat yomon ko'rilyapti ya'ni dinga oid bo'lgan dinning javhariga asliga zarar beradigan daxl qiladigan bidat nima uchun yomon ko'rilyapti sodda lo'nda tushunadigan bo'lsak bunaqa bidat degani birodarlar qur'on va sunnat tushirmagan narsani payg'ambar sollallohu alayhi vasallam olib kelmagan narsani men topdim ixtiro qildim degani shuning uchun yomon ko'riladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam olib kelmagan narsani men mana ixtiro qildim men topdim payg'ambar topolmagan narsani men topdim deganday go'yo e'lon qilish bo'ladi shuning uchun bu kabi bidat qoralanadi keling yaxshisi bidatlarni farqiga borishga harakat qilaylik chunki bidatlar turlichadir عن العرباز بن سارية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة dolalatun ravohul imom abu davud va imom termiziy imomlarimiz irboz ibn soriya roziyallohu anhudan rivoyat qilishayotgan ushbu hadisning turuqlari bir necha bir necha xil bir oz farq qilgan matnlarda bu hadis rivoyat qilingan biri bu hadisni takmila qilib kelgan to'ldirib kelgan biri bundan soddaroq kelgan va hokazo biz bugun o'shalardan birini tanlab oldik rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytyaptilarki sizlarga mening to'g'ri yo'lda bo'lgan roshid val mahdiin to'g'ri yo'lga yo'llovchi va to'g'ri yo'lda bo'lgan xalifalarimning sunnati va mening sunnatim lozim bo'ladi ya'ni sizlarga sunnati mening sunnatim va mening to'g'ri yo'lda bo'lgan xalifalarimning sunnatlari lozim bo'ladi abdu alayha bin navajid o'sha sunnatni xuddi oziq tishlaringiz bilan tishlaganday mahkam ushlanglar ya'ni bu yerda istiora qoidasi ketyapti oziq tish bilan ushlash degani mahkam tutish ma'nosini ifoda qiladi sunnatni mening sunnatimni va xulofay roshidin al mahdiyin to'g'ri yo'lda bo'lgan roshid xalifalarimning sunnatlarini mahkam tutingizlar demoqdalar payg'ambar alayhissalom va sizlarga lozim bo'ladi saqlanishligingiz yangi paydo bo'lgan ishlardan chunki har bir bid'at zalolatdur boshqa rivoyatlarda har bir zalolat do'zaxdadir degan takmilalari ham ya'ni to'ldirib kelgan matnlar ham rivoyat qilingan demak ushbu hadis sharif bizga hozir bidat haqida umumiy ma'lumot beryapti ya'ni e, yangi paydo bo'lgan narsalar deyilyapti lekin biz hali bidatning turlarini tushunib ololmaymiz uning uchun boshqa bir hadis sharifga muhtoj bo'lamiz bu hadis sharifni e, imomi buxoriy va imom muslimlar أبو هريرة رضي الله عنه دان روايته لروهد هدشندي أم المؤمنين سيدة عائشة رضي الله عنها أنبزهنهم رواية لينان متنبر. قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رسول الله صلى الله عليه وسلم أتيت لك كم بزنين bu ishimizda bir yangi narsani paydo qilsa bu ishimizda degani ya'ni din ishimizda yangilikni paydo qilsa u raddun mardudun ya'ni rad bu yerdagi roddun bimani mardud rad qilingandir qaytarilgandir demak endi bu matni qisqa bo'lgan hadis sharif bizga bidat haqida xosroq ma'nolarni ifoda qildi ya'ni biz bidatni tanqid qilingani qaysi turiga mavjudligini bu hadisdan anglab olyapmiz ya'ni payg'ambar alayhissalom hadislarida man ahdasa fi amrinahaa deyaptilar bizning bu ishimizda din ishimizda kim yangi narsani paydo qilsa fahua roddun u mardud u qaytarilgan deyaptilar demak rad qilingan bid'at mana shunday bo'ladi dinga oid bo'lgan narsalarni ammo keling yaxshisi biz ana shu qisqagina kichkinagina hadis sharifni sharhlagan olimlarimizning xulosalar bilan tanishib chiqaylik hofiz ibn hajar asqaloniy rahmatullohi alayhi o'zlarining sahihul buxoriyga yozgan sharhlari fathul boriy kitoblarida bu hadis sharifni sharh qilar ekanlar ushbu xulosani taqdim qilganlar bu ya'ni ushbu hadis sharif deyaptilar dinni soxtalashtirib buzishdan asrovchi hadislar jumlasiga kiradi hamda o'zining ichiga muhim qoidani oladi ya'ni bu qoida dinga zid va dinning dalillari qoidalariga xilof bo'lgan har qanday bid'atni rad qilish lozimligi qoidasidir shuni ifodalayapti ammo dinga zid bo'lmagan e'tibor qiling dinga zid bo'lmagan shu bilan birga e, uning asoslariga tayangan holda keyinchalik dinni himoyalash uchun joriy qilingan amallar rad etilmaydi alloh rozi bo'lsin ibn hajar asqaloniydan bu tariflari bilan bu xulosalari bilan bizga endi bidatni yanayam yorqinroq osonroq tushuntirib berdilar demak matnning ma'nosiga yana bir marta e'tiborlaringizni qarataman bu qoida shunday qoidaki dinga zid va dinning dalillari qoidalariga xilof bo'lgan har qanday bidatni rad qilish qoidasidir lekin dinga zid bo'lmasa asli dinda bor ammo uni himoyalash uchun uni musulmonlarga tushuntirish uchun takomillashtirish uchun o'sha asli bor narsadan keyin qo'shimcha ko'rinishlar qilingan bo'lsa u rad qilinmaydigan bid'at bo'ladi biz mana shu yerdan bidatni asosan ikki turga bo'linishini bilib olyapmiz ikki turga bo'linishini bidatu hasana bidatu sayyaa deyiladi yaxshi bidat yomon bidat dinning aslida bo'lmagan dinga zid bo'lgan yangi paydo bo'lgan narsalar yomon bidat bidatu sayaadur dinning aslida bor bo'lgan dinga zid bo'lmagan o'sha şey aslida bor narsani takomillashtirish uchun yoki himoya qilish uchun keyin paydo bo'lgan ko'rinishlar esa bidatu hasana yaxshi bidatdir bunga biz hazrati umar ibn xattob roziyallohu anhuni taroveh namozlarini qanday musulmonlarga joriy qilganlarini misol qilib keltirishimiz mumkin hazati umar, umar bilan birga chiqqan sahoba rivoyat qiladilar biz chiqsak masjidda odamlar masjidda har yil yer, har yerda bo'linib ibodat qilishyapti kimdir o'zi namoz o'qiyapti kimdir ikkita uchta odam namoz o'qiyapti har xilchilik bo'lyapti shunda amirul mo'minin umar ibn xattob roziyallohu anhu aytdilarki men bularni bir qorining ortiga jamlamasam bo'lmasu dedilar va ubay ibn kab roziyallohu anhuning ortiga hammani jamladilar ya'ni ubay tarovihga imomga o'tib xatm qiladilar taroveh o'qiydilar orqalarida hamma u kishiga iqtido qiladilar ungacha rasululloh sollallohu alayhi vasallam tarovveh namozini jamoat bilan o'qimagan edilar ungacha u zot bir necha kun o'qib so'ngra ummatimga farz bo'lib ularga mashaqqat bo'lmasin deb to'xtatib qo'ygan bu hol bir necha yil davom etgan hazrati abu bakr roziyallohu anhu davrlari ham xuddi shunday davom etgan va umarning e, qaysidir bir yilida bu narsa to'g'ri keldi yana bir kun chiqdik deydi o'sha sahoba hazrat umar ubay ibn kabning ortiga jamoat bo'lib iqtido qilayotgan to'planishib jamoat bilan tarovehni o'qiyotgan musulmonlarni de, ko'rdilarda qandayyam yaxshi bidat bo'libdi ya dedilar mana shu gaplari juda kuchli asos bo'ladi bidatni hasana yoki sayyiaga bo'linishligi haqida يقارده حدیثنين بواسطة شرخ دن چلغ ميلك و شرخ يعني دوام يتده حنفي محقق علمالردن اللهم ملا علي القاري رحمه الله وزلرنين مرقات الْمَفَاتِيحِ كتاب لرده يقارده حديث شرف كه شرخ قلب يزيط ومعنى الحديث أن من أحدث في الإسلام رأيا لم يكن له من الكتاب والسنه sanadun zahirun khafiyun, malfuzun fa huwa mardudun alayh ya'ni hadisning ma'nosi kim islomda bir fikr o'ylab topsa unga qur'ondan ham sunnatdan ham ochiq oydin yoki maxfiy lahziy yoki mustanbad mustanbad degani ijtihod qilib topilgan degani asos bo'lmasa u fikr yoki amal rad qilingandir deyaptilar ya'ni kim bir yangi fikr o'ylab topdi bir narsani o'ylab topdi unga na qur'ondan asos bor na sunnatdan asos bor yana unga ochiq oydin lahziy yoki mustanbad mustanbad ijtihod e, qilib topilgan bir asos bor asos yo'q ya'ni u o'sha fikr o'sha narsa mardudun u bid'at rad qilingan bidat bo'ladi mulla alil qoriydan alloh rozi bo'lsin yuqoridagi endi hadisni sharhlab bizga nihoyatda bidat haqida muhim bo'lgan aniq ma'lumotlarni berdilar mana shu hadislar bu dalillardan chiqqan ulamolarimiz umumiy bir mezonni o'rgatganlar bidatni hasana yoki sayya ekanligini aniqlash uchun yaxshi yoki yomon bidat ekanligini madh qilingan yoki mardud mazammat qilingan tanqid qilingan bid'at ekanligini aniqlash uchun bitta umumiy mezon o'rtaga qo'yganlar bu mezon shariatimizning umumiy qoidalaridir ya'ni shar qava idu al qavaadu shariatning umumiy qoidalaridir ya'ni yangi paydo bo'lgan narsani shariatning qoidalariga solingan agar o'sha şey yangi paydo bo'lgan bid'at shariat qoidalariga xilof bo'lmasa u yaxshi bidat sanalib unga amal qilingan ammo shariat qoidalariga xilof bo'lsa haligi bid'at u mardud qilingan mardud bo'lgan rad qilingan bidat deb qabul qilingan doim ulamolar demak shariatning qoidalarini bid'atni aniqlashtiradigan mezon sifatida taqdim qilganlar bunga rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mashhur bir hadis shariflari bor shuni dalil qilib keltirsak bo'ladi u zot aytganlarki kim bir yaxshi sunnatni paydo qilsa o'sha sunnatga o'zi va undan keyin kim amal qilgan bo'lsa o'shalarning ajricha ajr unga yetib turadi ya'ni kim bir yaxshi amalni boshlab bersa o'sha yaxshi amalni o'zidan keyin kim qilsa birinchi boshlab bergan odamga savob kelib turadi yani endi kimki bir yomon bidatni yomon amalni yomon sunnatni deyaptilar hadislarida boshlab bersa o'zidan keyin kim shu yomonlikni qilgan bo'lsa ularni gunohidan ham birinchi boshlab bergan o'sha yomonlikni boshlab bergan odamga gunoh kelib turadi deganlar bu hadis sharif ham bidatu hasana va bidatu sayyani aniqlashtirishga va asoslashga dalil sifatida taqdim qilsa bo'ladigan hadislardandir faqihlarimiz bidatni besh turga bo'lganlar besh turga ularning birinchisi vojib bidat hisoblanadi ya'ni qilish vojib bidat bunga ulamolarimiz nahu ilmini o'rganishni misol qilib keltirganlar nima uchun nahu ilmini o'rganish vojib bidat avvalo bidatligi rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida nahu ilmini o'rganish ilmi bo'lmagan bu, bu ilmga birinchi hazrati ali roziyallohu anhu davrlarida asos solingan abul asfat abdu ali roziyallohu anhu boshqa NAH... nahviy ulamolar demak bu borada xizmat qilganlar khi demak rasulullohni davrlarida nahu ilmini o'rganish bo'lmagan alini davrida paydo bo'ldi lekin nahu ilmini o'rganish bid'atu ammo vojib bid'at nima uchun chunki shu nahu ilmini o'rganmasa odam qur'on va sunnatni o'rgana olmaydi qur'on va sunnatni o'rganish vojibdir vojibga olib boradigan yo'l ham vojib degan usuliy qoidaga ko'ra nahu ilmini o'rganish vojib bo'ladi nahu ilmini o'rganmasa qur'on va sunnatni o'rgana olmaydi shuning uchun demak nahu ilmini o'rganish o'sha arab tili qoidalari grammatikasini o'rganish bu vojib bid'atga kiradi ikkinchi turi bu harom bidat bidat lekin harom uni bajarish kerak emas undan qo'rqish kerak va hazir bo'lish kerak bunga misol qilib ulamolarimiz keltiradilar qadariya jabriya murjia va havorij firqalari rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida bu firqalar bo'lmagan keyin chiqdi hazrati ali davrlarida masalan havorijlar chiqdi undan keyin boshqalari bu firqalarning manhaji islomga va uning asoslariga qarshi bo'lgan manhaj edi shuning uchun bular bid'atu lekin harom bidat bo'ldi chunki bu firqalar islomga eng ko'p zarar yetkazgan firqalar hisoblandi uchinchi turi bu mandub bidat ya'ni mustahab bidat yaxshi ko'rilgan bidat bunga ulamolarimiz madrasalar tashkil qilish taroveh namozlarini joriy qilish misollarini keltirganlar tabiiyki rasulullohni davrlarida madrasalar yo'q edi ammo keyin madrasalar paydo bo'ldi taroveh namozlari hazrat umarning davrida paydo bo'ldi lekin foydasini qarang bugun biz rasulullohni davrlarida madrasa qurish bo'lmagan shuning uchun bu bid'at yomon bidat deb hisoblaydigan uh, bo'lsak bir tasavvur qiling madrasadan xoli bo'lgan dunyoni ko'z oldingizga keltirib ko'ring ya'ni maktab madrasa ta'lim dargohlaridan xoli bo'lgan dunyoni tasavvur qilib bo'lmaydi demak bu mandub bidat bo'ladi to'rtinchisi esa makruh bidat yomon ko'rilgan bidat bunga ulamolarimiz masjidlarga ortiqcha naqshi nigor solishlikni keltirganlar ya'ni naqshi nigor bezak berishni aytganlar nihoyatda masjidlarga juda nihoyatda haddan ortiq naqshi nigor qilib bezak berib yuborish bu yomon ko'rilgan bidatdir sababi rasulullohni davrlarida masjidga bezak solinmagan keyin paydo bo'ldi lekin yomon ko'rilgan bidat beshinchisi oxirgi bidat bu muboh bidat ruxsat berilgan asli mubohda savob yoki gunoh yo'q degan tushuncha bo'ladi ya'ni qilsa bo'ladigan tushunchani beradi muboh bidat bidatga muboh bidatga ulamolarimiz namozdan so'ng qo'l berib ko'rishish yemoq ichmoq e, va kiyinmoqda lazzat va chiroyli bo'lishga e, bo'lishlikni ixtiyor qilishlarini kiritganlar demak bular muboh bidatdir namozdan keyin qo'l berib ko'rishsa e, lekin buni urfga aylantirib qo'yishdan saqlanish kerak ba'zi bir joylarda kuzatiladi nomdod namozidan keyin chiqqandan keyin odamlar xalqa bo'lib ko'rishish marosimini tashkil qiladilar mana shu ish bidat hisoblanadi qo'l berib ko'rishish muboh bidat ruxsat lekin u bir urfga bir marosimga aylanmasligi kerak majburiyatga aylanmasligi kerak inson to'g'ri kelgan odam bilan qo'l berib ko'rishib ketsa bo'ladi lekin aylana xalqa shaklda tashkil qilib kim ko'rishsa xalqasiga qabul qilib ko'rishmagan odamni tanqid qilish وو شيء ما بدأت إكلاله يفعل أقلات. سفيان السوורי رضي الله عنه دان، وشئت كنا نكلركي، البدعة أحب إلى, الإب... إلى إبليس من المعصية. البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. بدأت إبليسك كا، معصيات كا قرجنده، سويك الراق سويك دور. يعني إبليس بدعتنا معصية عصيتك خرج عندك عليك المعصية يتاب عنها لأنك مع عصيتك توبة قلنا ده توبة والبدعة لا يتاب عنها بدعتنا إسا توبة ميت لأن صاحب البدعة يظن أنه على حق لأنك بدعتك أدام بدأت صاحب بدعتك ديانة بدعتك أزن دائما حق من دولاد. shuning uchun tavba qilmaydi qayerda bid'at paydo bo'lsa birodarlar bidat bekorga paydo bo'lmaydi sunnat ko'tarilgan joyda bidat hosil bo'ladi bidat hosil bo'lsa iblis xursand bo'ladi bir joyda qilingan ma'siyatdan ko'ra boshqa joyda qilingan bidat iblisga yoqimliroq bo'lar ekan iblis ko'proq xursand bo'lar ekan nadubillah huzayfa خزيفة بْنِ يَمَانِ يمان رضي الله عنه نجيب كل عبادة لم يتعبدها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تعبدوها رسول الله صلى الله عليه وسلم نين المجن حرب العباداتنا payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ko'rgan o'rgangan sahobalar albatta o'sha ibodatni qilgan bo'lardilar birorta sahobadan rivoyat qilinmayaptimi demak rasullo alayhissalomdan ham u rivoyat qilinmagan bo'ladi va u yomon bidat bo'ladi undan saqlaningizlar degan ma'noni ifoda etyapti mana azizlar o'ylaymizki bidat haqida keraklik e, yetarlik tushunchalar hosil bo'ldi ma'lumotlar endi bugungi mavzumuzdan ijtimoiy yuklamani chiqarsak bugungi kunimizda jamiyatimizga musulmonlarning kundalik hayotiga bidat qanchalik zarar beryapti yoki bidatning zararli oqibatlariga misollar keltirsak bidat nafaqat egasini gunohkor qiladi bidat nafaqat egasini mardud qiladi balki birodarlar bidat jamiyatga halal beradi jamiyatga zarar beradi odamlarni maishatini ya'ni hayotini qiyinlashtiradi inson o'zining boshiga demak mashaqqatni bidat orqali yuklab olaveradi masalan hayit namozlarini o'qilgandan so'ng hayit kunlari ta'ziyaxonlik marosimni misol qilib keltirsak bir inson shunday bir bidat xurofot tushuncha paydo bo'lib qolganki xalqimizda bir inson vafot qilsa bir mo'min musulmon odam uning ikkita hayitida yana ta'ziyaga o'tirish kerak shariat ruxsat bergan uch kunlik motami o'tgan uni ta'ziya ta'ziyaxonligi ammo undan keyin shu yilning o'zida ikkita hayiti bor deyishadi va ikkita hayitda ahli musibat ko'chaga stol stulni qo'yib taziyaga bel bog'lab turadilar tanish bilishlar qarindoshlar kelib taziya bildirishlari kerak ular ko'chaga chiqib o'tirib olib ko'chani qonun qoidalarini buzadilar yo'lda o'tirish qoidasini yo'lovchilarga ayniqsa ayol xotin xalajlarga bir noqulaylik tug'diradilar ko'rdingizi o'zining orqasidan qiyinchilikni yangi yangi mashaqqatlarni yetaklab kelaveradi bu mashaqqatlardan tashqari o'sha bidatni qilayotgan odamlarga va unga sabab bo'layotgan mayitga ham albatta gunoh bo'ladi azob yetib boradi mana shundan saqlanishimiz kerak yoki o'sha hayit orasida kelin ko'rdi ishi qilish qizlar ayollar orasida yosh qizlar orasida uyma uy yurib ko'chama ko'cha yurib to'da to'da bo'lib yangi kelinni uyiga borib mehmon bo'lish va buni odatga aylantirish urfga aylantirish va natijada odamning o'ziga mashaqqat tug'dirish yoki bir marta shu uch kunlik ta'ziyani ichida faqihlarimiz aytadilarki bir marta ta'ziya berilgan joyga yana uch kunni ichida qayta borib ta'ziya bildirish makruh deydilar ammo biz haligi kattaroq odam bo'lsa unga lagambardorlik qilib uch kun o'shani eshigida yotib olish har kuni ertalab tong otgandan borib bel bog'lab turish ishini oladigan bo'lsak bu bidat hamda shariatga xilof ish o'zlariga mashaqqat odamlarga yengil bo'lsin deb faqihlarimiz aytyaptilarki uch kunni ichida bir marta ta'ziya bildirilgan joyga ikkinchi marta borishlik makruh nima uchun makruh odamlarga mashaqqat bo'lmasin odamlar ishini qilsin o'zini vazifasini bajarsin degan ma'noda va hokazo boshqa misollarni ham ko'plab keltirishimiz mumkin birodarlar mana bu mayitga oid bo'lgan marosimlar yetti yigirma qirq marosimlari ularni orasida o'rik gullaganda qor yoqqanda uydagilar kir yuvganda va hokazo payshanba kuni juma oqshomida har kuni yig'ib ehson qilish va hokazo bularni hammasi bidat va ularning hammasi odamlarga mashaqqatdir demak shariat man qilgan tanqid qilgan sayyia yomon mardud bo'lgan bidatlardan holi jamiyat qurish bizning maqsadimizdir chunki o'shanday jamiyat yengil jamiyat bo'ladi unda hayot yashash oson bo'lgan hayot bo'ladi bidat va xurofotlardan azizlar cheklanaylik ramazon oyida ham shunga o'xshash bidat va xurofotlar topilib turadi hayit ramazonni oxirida osha ayd id, aydul e, fitr hayit kunlarida bo'ladigan har xil bidat xurofotlardan saqlanaylik birodarlar shariat bizga faqat yengillik taqdim qilgan agar biz aqlimizga faqat suyansak orzu havasimizga ergashsak orzu havas bidat bidat bidatlarni yetaklayveradi shariat esa insonga qulaylik yengillikni istayveradi qaysini tanlash o'zimizga ixtiyor alloh subhana va taolo bizga to'g'ri yo'lni tanlash uchun zehn tavfiq hidoyat bersin va robbil alamin